2 million 800 dan kami bor, kelishtirib beramiz deyapti. Urg'ochi qo'chqor aralash do'stlar, 3 oylik, 4 oylik mana sizlarga. Ajoyib qo'zilarimizdan. Aka, bozor qancha so'rayapti bular? Bozor qancha so'rayapti? Bozor 16, 17. Aha. 1 million 600, 1 million 700 gacha bozor so'rayapti degan do'stlar. Ajoyib qo'zilarimizdan mana. Aralash bu yerda. Yosh takachalarimiz do'stlar, uchalasi ham mana hali yoshiga yetmagan. 1 million so'mdan kami bor deylar, mana kechamiz sotyapti. 1 million. Bozor qancha so'radi? 500. 500 dan so'rayaptimi? Qayerda takachalar? 800 dan so'rayapti. Mehnat rohat. Ravot qishlog'i. Mehnat rohat. Ravot qishlog'iniki 800 dan so'rayapti. Ajoyib takachalarimiz do'stlar mana. Ko'rib baho beraveramiz, narxlari 800 minggacha so'ralyapti ekan. Kelishamiz. 1 milliondan urg'ochi takacha ham bor ekan. Takachani hech puli bir xilmi? Şimdi 1 million yaxshi. 1 milliondan kam bu. Bozor qancha so'rayapti? Bozor 700 dan so'rayapti. 700 dan, ha? Qayerda ichkilar? Qayerda ichkilar? Ikkitasi urg'ochi, bittasi takacha. 700 dan berilmayapti. Obunachilarimiz, bundan tashqari sizlarga ajoyib fasondagi vodiylik usta aka-ukalarimizni temir darvozalarni taqdim etamiz. Do'stlar, bular 650 ming so'mdan 800 ming so'mgacha 1 kvadrat kelib chiqadi. Yana ham Elyor o'zidan ko'rib telefon qilyapman yoki Elyor o'zidan keldim degan yurtdoshlarimizga kelishilgan narxlarda do'stlar bo'ladi sizlar uchun. Mana bu tomonda yasalish jarayonlari, bu darvozalarimiz ham 650 dan 800 ming so'mgacha ajoyib fasonda, siz xohlagan fasonlarda chiroyli qilib chiqarib berishadi do'stlar. Ikki qavatli xohlaganlar uchun 1 million 100, 1 million 200 dan kvadratlari kelib chiqadi do'stlar. Ajoyib qalin variantlarda yasab berur. Chorpiya xohlovchilar uchun mana chorpiya xizmatlari ham bor do'stlar. 5 taxta mana shunday holatda chiroyli qilib kraskalab berishadi. 2,5 milliondan agar taxtasi bilan chiroyli qilib tayyorlab berishsa 3 million 700 zastavka xizmatlari bilan bo'ladi do'stlar. Xohlagan ranglaringizda chiroyli qilib kraskalab berishadi. Hamma materiallar akalarimiz o'zlaridan vodiydan keltiriladi do'stlar. Qalin variantda, yuqa variantda xohlagan variantlaringizda akalarimiz darvozalarni chiqarib berishadi. Aloqaga chiqaveramiz do'stlar. Siz xohlagan fasonlarda darvozalarni topsa bo'ladi. Manzil Samarqand viloyati Ishtixon tumani, ya'ni Xalqobod mahallasi. Do'stlar, Buxoro Navoiy yo'lidan kelishda Ishtixon sentrdan chiqamiz. Bu yog'i Samarqand Toshkent shaharlariga ketish yo'ldamiz. 4 million 200 ming yo'lda qilib beramiz deyapti do'stlar. Ish to'gan deyapti mana qarang. Ajoyib sog'liq qo'ylarimizni. Bo'g'oz emas. Aka, qancha bermas? 3 million 600. 3 million 600 ga bozor so'rayapti. 3 million 600 do'stlar, bozor so'rayapti. Ajoyib qo'chqorchalarimizdan yana sizlarga mana do'stlar davom etamiz. 3 oylik, 4 oylik bor deyilyapti. Qancha deyapti bozor? Bozor 6,5 so'rayapti. Bir joyga 6 million 500 ming uchalasi ham qo'chqor ekan do'stlar. O'zingiz qancha deyapti? 7 bu. Bitta beramiz. 7 million o'tib beramiz. Ayrim. Xudo xohlasa kelishtirib beramiz, ha, mana. Qayerda qo'chqorlaring? Ishtixonniki. Assalomu alaykum. Aka, qandaysiz? Ye, hozir o'taman. Charchamayapsizmi? 6 million 500 so'rayapti. 6 million 500 ga berilmayapti, qaytarib o'tyapmiz. Uchalasi ham qo'chqor. Yana sovliq qo'ylarimizdan hurmatli do'stlar, 6 million so'm bir joyga egalaridan aytilyapti. 4 million 800 bozor so'rayapti ekan. 2-3 to'ganlaridan. Mana sizlarga. 48, ya'ni 4 million 800 ga ikkalasi bir joyga so'ralyapti. Qayerda qo'ylar aka? Azamat. Azamatniki. Kelishtirib beramiz, ha? Kelishtirib beramiz. Kelaveramiz do'stlar. Ajoyib qo'chqorchamiz do'stlar. 2 million 300 so'rayapti. 6 oyliklar bor deyilyapti. Mana shu qo'chqorchamiz. 300 so'rayapti. Qancha so'rayapti? 2 million 300. O'zi qancha deyapsiz? O'shing nima beramiz deyapti. Qo'shib yuborsa beramiz. Ey yashang aka mana. Barakalla akalarimizdan qo'shsa berib yuboramiz deyapti. 2 million 300 so'ralyapti. Rahmat. Bozor qanday bo'lyapti aka? Bozor qanday bo'lyapti? Bozor yaxshi bo'ladi. Narxlar qanday? Yaxshi. Arzon. Arzon. Charchamang. Ishlaringiz omad. Mana videoga qo'ying. Ajoyib qo'chqorimiz savdo bo'lyapti. Hurmatli do'stlar, mana e'tibor qilamiz. 8 oyliklarida 3 million so'm bozor so'rayapti, egalari videoga tushishni xohlamadi. 3 million 100 ming bo'lsa berib yuboramiz deyapti. 100 ming narsa qilyapti. 100 ming qo'shsa berib yuboramiz deyapti. Chiroyli qo'chqorlardan 8 oyliklardan. 2 million 200 dan kami bor, kelishamiz deyilyapti do'stlar. Bittasi urg'ochi, bittasi qo'chqorcha mana. 3-4 oyliklar bor deyilyapti. Qanchagacha so'rab? 2 million. 2 million. 2 milliongacha so'ralyapti ekan. O'zlaringiz ham ko'rib baho beraverasiz do'stlar. Urg'ochi qo'chqorcha. Mana akalarimizdan urg'ochi qo'zichalarimiz sotilyapti do'stlar. Ranglari ham qop-qoragina. Qancha deyapsiz aka bular? 1 million 500 dan. Urg'ochilardan. Kami bor. Qancha bozor so'rayapti? 1 million 350 dan. Qayda qo'zilar? Ishtixonlik, ha? 1 million 250 dan so'ralyapti ekan yosh qo'zilarimiz do'stlar. Mana. Hamma akalarimiz. Bo'la qancha bular? Endi bunday, buni yaxshilab qo'y. Qo'chqor irg'ochi aralash 1 million 600 dan aytilyapti ekan yoshlarida mana yana do'stlar. Bozor qancha so'radi? Ha. 1 million 250 dan. Shamshid. Irg'ochi qo'chqor aralash ekan. Qayerda qo'zilari? Qo'shlab. Qo'shlab kelishtirib beramiz, ha? Mana do'stlar. Dastavkalar bor. Yana bormi bundan tashqari? Ha, buni urug'idan ko'ra. Endi nomerlar aytaylik aka. 94. 94lik. Shamshid. 43 243 31 90. Shamshid. 31 94. 94. Aha, aloqa chiqaveramiz do'stlar. Akalarimizga mana akalar. Ismingiz kim? Farruh. Farruh akaga aloqa chiqaverasiz do'stlar mana. Kimga mana shunday qo'chqor, qo'zi, qo'chqor aralash kerak bo'lsa aloqa chiqaverasiz. Ona bola qo'ylarimizdan do'stlar, 3-chi bolasi ish tug'inlardan mana bolachasi qo'chqorcha ekan, qop-qoragina. Bolasi ham kattagan ekan, ha? Necha pul deyapsiz buni? 5 deyapsiz. 5 million. Kelishamiz, ha? Mana qo'chqorcha bolasi. 3-chi bolasi. Bozor qancha so'rayapti? Necha pul so'rayapti? 4,5. Ha? 4,5 million. 4 million 500 ming mana bozorimiz so'rayapti ekan. Ajoyib qo'ylarimizdan, ona bola qo'ylar do'stlar. Ajoyib qo'chqorlarimizdan so'raganlar uchun do'stlar, mana dumbalarga e'tibor qilamiz. 1 yashar 6 million so'm narx qo'yilgan. Bozor qancha so'radi? Bozor 5 million 100 so'rayapti. 5 million 100 ming mana shu qo'chqorimiz so'ralyapti. Bunisichi aka? 4 million so'rayapti. 4 million so'rayapti. O'zi qancha deyapsiz? 4,5. 4,5. Ha? Qayerda qo'chqorlar? Qarovuldan, bozor orqada. Ha, uyda ham bor. Ha, 70 ta bor. 70 ta mana akalarimizda bor ekan do'stlar. Aka, nomer nechi? 94lik. 243 243 243 45 20. 45 20 do'stlar. Aloqa chiqaverasiz akalarimizda yana bundan tashqari 70 ta bor deyilyapti. Kelishaveramiz. So'yib ham beraveramiz. Nechi puldan kilosi? Ha? 125 130 minggacha. Aloqa chiqaverasiz. Ajoyib qo'chqorlarimiz do'stlar, turishlariga e'tibor qilamiz. Toza qo'chqorlar. Qayerda qo'chqorlar? Ishtixonniki mana 6 million so'mdan. Do'stlar, orqalardan ko'rsatamiz. Mana. Mana do'stlar, 6 million so'mdan qo'chqorlarimiz. Endi yoshini aniq bilmaymiz, deb ko'rib baho beraverasizlar. To'rttalasini 20 million so'mga bir joyga berilmayapti. Qo'chqorlarimiz Ishtixonning o'ziniki do'stlar. Nechta qo'chqor bor yana? Ko'p. Ko'p, ha? Nomerlar yozib qolamiz do'stlar. 93lik, 93lik, 54 254, 14 14, 91. 91. Telegram, WhatsApp ishlayveradi. Aloqaga chiqaveramiz chetda yurgan musofir aka-ukalarimiz. Xudo mana sizlarga. Ajoyib qo'chqorlar. Aha. Ana hurmatli do'stlar, qo'ldan kelgancha video syomkalarni qildik. Xudo xohlasa layklarni bosib qo'llab-quvvatlab turamiz. Samarqand viloyati Ishtixon o'zini Chorva bozoridan video syomka qilyapmiz do'stlar. Kelaveramiz. Manzil do'stlar, Ishtixon sentridan chiqishda, Ishtixon metan shaharchasiga ketishda yo'lda taxta bozorlarimiz oldida metan zapravkachamiz bor, shu yerdan chapga burilib kelaveramiz do'stlar. Aka, necha pul oldik? 1,5 dan bo'ldi. 1,5 dan qo'chqorma? Sari qo'chqor. Sari qo'chqorcha 1 million 500 dan barakasini bersin. Mana do'stlar. Do'stlar, katta mollarimizni aytib o'tganimizdek, Elyor O'z YouTube kanalimizga qo'ydik. Kirib ko'rib obuna bo'lamiz. Obuna bo'lsangiz, videolarimiz avtomatik sizlarga Yetib boraveradi do'stlar. Tomosha qilaverasizlar, albatta layklarni bosib turasizlar. Bugun sanamiz 29-iyun, hafta kuniga yakshanba. Hammalaringizga omad tilaymiz. Assalomu alaykum. Sog'lik zo'rmi? Ishlar yaxshimi? Qandaysiz aka? Bozor qanday bo'lyapti? Bo'ladi bozor. Charchamayapsizmi? Narxlar qanday? Narx-navo bo'ladi. Anani 83 ga oldi. Buni? Buni nechami deyman? Ha? 83. 8 million 300. Mana shu bunajilchamiz olib ekan do'stlar. Aka necha oylik endi bu? Bu где-то 6 oylik borov, Ha. 6 oylik borov, 9 oy, 9 oylik ha. 9 oylik 8 million 300 ha. 8 million. Barakasini bersin, qayerga ketyapti? Qo'ying, qaychiligi. Aha, qaychilik. Qaychilik. Charchamaysiz. Mana do'stlar, olinganlar. Bizni kuzatishda davom etingizlar do'stlar. Sog' bo'linglar, salomat.